kiritildi. Uzoqdan yo'llanayotgan zarba. Golmi yo yo'qmi? Futbolchilarning reaksiyasiga qaraganda gol. Ammo darvoza oldida turgan to'pga e'tibor bering. Qarang, bir to'p darvozaning Superliganing ilk turlarimizga mana shunday qiziq holatlarni taqdim etyapti. Demak, gol. Dinamo futbolchilarining hech qanday e'tirozi yo'q. Tashqarida turgan to'pni futbolchi olib maydon markaziga jo'natdi. Otib yubordi. Demak, aslida o'yinda bo'lgan to'p zarbadan keyin darvozaning ichiga kirgan. Darvozabonning xatosidan keyin. Tomosha qilamiz, qarang. Siz ham aldanib qoldingizmi? Yo'q, endi ko'rindi, ha. Mana endi ko'rindi. Dinamikada bu ko'rinmagan, unchalik aniq-tiniq. Darvozabonning xatosi. 100%lik xato darvozabonda bu. To'g'ri, har holda zaxiradagi to'p darvozaning ichida turmaydi-ku. Tashqarida turadi. Hisob ochildi, qadrli do'stlar. Tip berildi. Amirjon Safarovning golini takroran tomosha qilyapsiz. Hujumchi o'z niyatiga yetdi baribir. Mana bu to'p uzatilishi esa a'lo darajada bo'ldi. Ko'ryapsiz-a? Amirjon bormaganda hakim ham bor edi to'pga. Boshini qo'yishga tayyor turgandi. Zarba berishga. Dinamo ikkinchi taymni shiddat bilan boshladi va niyatiga yetdi. Bundan ruhlangan jamoa yana oldiga yildi. Bobur to'pni jarima maydonchasiga uzatib berdi. Darvozabonning xatosi. Dinamo darvozabonlariga nima bo'lyapti o'zi? Gol hisobga olinmayapti. Ofsayd ekan. Endi Botrali Ergashev jarohat oldi. Tomosha qilamiz. Ha, ofsayd bor edi. O'sha zarbaga hozirlangan futbolchi ofsayd deydi. Aynan shu futbolchi ofsayd deydi. Odatda shunday ta'rif berishadi. Durangli o'yin edi bu deb. Har ikki jamoa ham ochko olishga haqli edi. Teng kurashlar ostida o'tdi o'yin deyarli. Nasafning hujumi. Xavfli bo'lishi mumkin. Oh, hozir Bobur Abduxoliqov jamoasiga g'alaba keltirishi mumkin bo'lgan golni urishi mumkin edi. Qaytarilish uchun uzr so'rayman. Qarang. Yaxshiki Xolmurodov oyog'ini qo'yib qoldi hozir. Boriga yopishib ularga xalaqit qilyapti. Zarba yo'llanadi, tomosha qilamiz. Uzoqdan yo'llangan zarba xavfli. Otrali Ergashev. To'g'ri, to'pni qaytarardi, darvozaga to'g'ri borganda agar. Gol muallifi Dilshod Saidov, bu zarba muallifi edi. Vaziyat ortda qoldi. Niyati boshqacharoq, o'yinni davom ettirishga beryapti. Nasaf futbolchilari hujumga o'tishyapti bu vaziyatda. Xavfli vaziyat, Botrali Ergashev. Xavfni bartaraf etdi o'z vaqtida. Bobur Davlatov, nima bo'ldi? Ofsaydmidi? Qanaqa ofsayd yo'q. Bobur Davlatovning vaziyatdan keyingi ishtiyoqsiz holatini ko'rib ofsayd deb o'yladim, to'g'risi.
to'p o'yinga kiritiladi va tugaydi o'yin. Bokirjon Qodirovning ikkitagi bilan bugungi o'yin durang natija bilan yakunlanganini e'lon qilamiz.